davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev bir necha bor selektorda ham, video selektorda ham, yig'ilishlarda ham o'qituvchilarning oyligini 1000 AQSh dollariga yetkazish bo'yicha ko'rsatma va taklif maqsadlar borligini aytib o'tdilar. Savolni konkret qo'yaman. To'g'ri bu oson emas. O'qituvchilarimizning oyligi qachon davlatimiz rahbari aytib o'tgandek 1000 AQSh dollariga yetkaziladi? Darhaqiqat, o'tgan yili noyabrda chiqqan O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmonida 24-25 o'quv yiligacha eng munosib, eng yaxshi o'qituvchilarning oyligini 1000 dollarga yetkazish topshirig'i berilgan. Shu jumladan davlat rahbarining murojaatnomalarida ham 2025 yilgacha oliy toifali o'qituvchilarning oyligini 1000 dollarga yetkazish topshirig'i ta'kidlab o'tildi. Nima ish qilinadi? Hozir ham 1000 dollar atrofida olayotgan o'qituvchilarimiz bor. Yo'q emas, kam, men buni maqtanish ma'nosi aytmayapman. Yana aytyapman buni, 1000 dollar hamma o'qituvchiningki oyligi bo'lmaydi. Munosib o'qituvchiningki. Hozir bu bo'yicha nima bo'ldi? Mana o'tgan yili ingliz tilida xalqaro yoki milliy tan olingan sertifikati bo'lsa 50% ustama qo'shib berildi. Birinchi qadamlar. TESOL, TOEFL va shunga o'xshash. Matematikadan milliy sertifikatsiyadan o'tgan o'qituvchilarga 50%gacha ustamalar bor. Shuningdek, yana aytyapman, kimlar 1000 dollar olyapti? Bizda o'tgan yili mana prezidentimizning qarorlariga asosan olis hududlarda ta'lim sifati past bo'lgan borganda 100%lik, 50%lik ustamalar bor. O'sha hozir ham 13 million, 12 million oylik ish haqi hisoblangan o'qituvchilarimiz bor. Bu ishlar to'xtadi degan emas. Hozir xabaringiz bor, topshiriqqa asosan milliy dastur ishlab chiqilyapti. Milliy dastur ishlab chiqilib hukumatga kerak bo'lsa keng jamoatchilik havolasiga taqdim etiladi. Ushbu milliy dasturda shu jumladan munosib sifatli jonkuyar o'qituvchilarni rag'batlantirish, ularni ish haqini siz aytayotganday 1000 dollarga yetkazish bo'yicha amaliy chora-tadbirlar ham ko'zda tutiladi.